Assalomu alaykum. Anglayotganinglar Şinjan Yaşları Ösmirler Neşriyatı 2008-yil 4-oyda 2-chi qitim nashr qilgan biografiyalik roman Qaynam Örkişi. Abdori Abdullah Talib. 29-bab. Ahirqi so'roq. 1. Lutfullah boshliq Uchqunlar ittifoqining a'zolarini qutuldirish yo'lida qilingan kechki jang düşmanning son jihatdan ustun kelishi tufaylidan qahramon fidoilarning mardona qurbon berishi bilan oyoqlashdi. Lutfullah qamoqliq 7-nomerlik kamerdagi mahbuslar bu voqealardan aniq xabardor bo'lib turdi. Yunusning oy palta bilan kamera ishkini buzish uchun ilib borgan jiddiy harakatlari, turma atrofidagi o'q ovozi mahbuslarni zinhor uxlatmagan edi. Mahbuslar allaqachon o'rinlaridan turishib, kamera sirtida bo'layotgan voqealarga zan silishadi. Keyin Jang Mehmetning nolisi, bir qo'shiq qinimni tilayman deb yolvurishlari, fidoilarning uni o'ldirganligi, orqadan dushmanlar 3 taraflab qorshab kelganda, fidoilarning 7-nomerlik kamera ishki oldiga kelib, Lutfullah bilan vidolashganligi qatorliq voqealarni mahbuslar aniq bilib turadi. Kamera ishki oldida yuz bergan bu qonliq jangda o'q tegib, kamera ishki o'tmi to'shuk bo'lib ketgan edi. Kamera ishkini teshib o'tgan bir o'q kamera ichidagi Uchqunlar ittifoqining bir yosh a'zosining ko'ksiga tegib ketganlikdan bu yosh jangchi shu an qurbon bo'ldi. Qonliq jang oxirlashib, uzun o'tmay tong suzilib, kameraning ichimi yorishqa boshladi. Lutfullah, Abdullah Davud va Yusufjonlar kamera ichida qurbon bo'lgan hiliqi yosh yigitning engikini tangdi, lekin uning tugilgan mushtini ular zadala bo'shtolmadi. O'lgan mahbus jon ochiqida o'tkir tishi bilan uzrab ketgan tilini qoq o'ttirdan tishlab uzvatgan edi. Ular mahbusning chekchiyib qarab turgan ko'zini uzun uvlab aran yumdirdi. Andin uni qonga melinib ketgan oq adyalga o'rab, o'z o'rnida yotqizib qo'ydi. Kamera ichidagi bu voqea kamera ishki oldida qurbon bo'lib yotgan fidoilarning jasadi, uda 3 kun davom qilgan ochliq, bu fojialar har bir mahbus uchun har xil tarzda imtihon bo'lib o'tadi. Bugun atigan tong suzilgandan keyinmi kamera ichida kecha qurbon bo'lgan mahbusning ta'siridan dakka-dukka ichida o'z halakchiligi bilan qilishgan mahbuslarning bir-biridan hol so'rg'ichilik madori yo'q edi. Mana endi chashka vaqti bilan ularning ko'ngli bir altinib, bir-biriga qarashishga boshladi. Alda bilan Abdullah Davud kamera ichidagi mahbuslarning ruhiy dunyosini kuzatmak bo'lib, ularga bir qur qarab chiqdi. Kameraning bulungida yotgan bir yosh yigitning bir sotka ichida qiri bovaydek bo'lib qolganligi Abdullah Davudni cho'chitibdi. U darhol yenidagi naqshchi do'sti Yusufjon bilan yigitning ahvolini asta fikrlashib tadqiq qilishga boshladi. Bizning beshimizga kelgan bu kulpat, dedi Abdullah Davud. İnsan beshiga oz keladi. Vaylun do'zaxmo buningdan ig'ir bo'lmas kerak. Darvaqa ko'pligan yoshlarning bu ig'ir dahshatga bardoshlik beralishi oson emas. To'g'ri yurak odamlar mana ashu yigitdek bo'ladi, dedi Yusufjon. Bu yigit qo'rqib ketgan. Ig'ir darajada qo'rqish ana shu holatni keltirib chiqardi. Bu yigit uda bir necha kundan beri dum yetib, urib, faryod chekib keldi. Uningdan boshqa Yusufjon so'zining oyog'ini tushirishdan burun bulung tarafda yotgan heliqi bir sotka ichidala bovoy shakliga kirib qolgan yigitga bir qarab o'tib, so'zini yana davomlashtirdi. Uningdan boshqa u yana bir necha qitim tövbenoma yezib, viloyatlik soqchi idorasining gundapoylariga berdi. Demak, tömür qafasga silib, o'limga ilib manganda mushkul davondan ba'zi kishilar yo'lbos bo'lib o'tidi, ba'zilari yig'lab o'tidi. Bu tarix bizning bovlarimizni nurg'un qitim sinoqdan o'tkazgan. Naqsha aytmasa turolmaydigan Yusufjonning mushu yerga kelganda xumari tutdi-da, so'zini to'xtatib jaranliq ovozda naqsha boshladi. Talkining davonidan karvon to'xtamay o'tdi.
Sulaymon yig'ilgan bilan Ilohun yig'lamay o'tdi. G'azalxonning 1 soatdan ortiq keyni-keyndan ulab aytgan naqshlari matam suri qaplagan kamir ichini zilzilaga keltiribdi. Yuriki pokuldab turgan ayrim qo'rqinchoq mahbuslarga jon kirgandek bo'lib, yinik tartishatdi. Qo'rqush, namardlik, o'limdan boshqasi tamasha, dedi Yusufjon naqshini oyoqlashtirib bo'lib. Lutfulla mutallib G'azalxon do'stining so'zini anglab, o'zining qaqaqlab kuladigan odati bo'yicha uzung'icha kulib ketdi va Yusufjonning yuqoridagi so'zini tahrirlab, "Baturga jangmo tamasha, o'limmo tamasha", dedi. Lutfullaning so'zidan Abdulla Davudmu, Yusufjonmu va kamir ichidagi boshqa mahbuslarmu tangla kulishib ketdi. Yusufjon shoirning tuzitish so'ziga qoyil bo'lib, usta ko'rmagan shogir har muqamda yo'rg'ilar deb, men texichilar konu muqamda yuribdiman. Yanila sen bizga ustoz, dedi. Chaqchaq ketayotganda Abdulla Davud asta o'rnidan turib, panjiraning ostidagi tam tuvidan ko'nrab ketgan xotin qog'ozga o'ralgan bir dugilak narsani qo'liga oldi. U qizil ipak ip bilan bog'langan bu tugunni yeshib, ichidagi cho'ng oq shoyi yog'liqni ichib qaradi. Marjandek tizilgan qizil xatlardan u hayron bo'lib, o'z o'rniga qaytib keldi-da, yog'liqni Lutfulla bilan Yusufjonga ko'rsatdi. Bu yog'liqni kecha Rustamning topshiriqi bilan Yunus panjir rishatkasidan kamir ichiga tashlavatgan edi. Bu voqeaning o'tmishini biz boshda kitobxonlarimizga bayon qilib o'tgan edik. Qahramon qiz Dilbar fidoyi bo'lib yozilgandan keyin uzun tayyorlik ko'rib yozgan bu bir parcha jangovar she'rini o'zining issiq qini bilan bo'yalgan yip bilan mushu oq shoyiga kashlab chiqqan edi. Yog'liqning cho'risiga yana shu qon bilan bo'yalgan qizil yipda Layli gulning shakli qator sizilgan edi. Dilbarning she'rini Lutfulla oldi bilan ichida o'qib chiqdi. She'rning beshiga qonli qasam degan cho'ng mavzu, ostiga Lutfulla akam hikoyasidan ta'sirat degan kichik mavzu qo'yilgan edi. Lutfulla bu she'rni o'qib o'tib hayotinni bosolmay qoldi-da, ikki ko'zidan ixtiyorsiz yosh munchoqlari to'kilishga boshladi. U ko'zidan yosh eqiyotganligini sezdirmaslikka tirishib, kamir supsi bilan kamir ishki oldidagi tar koridorda allaqanday o'tliq xiyollarga bitib to'xtamay mang'atdi. Uninggacha Abdulla Davud bilan Yusufjonmu yog'liqqa qarab kashlangan bu she'rni ichida to'xtamay o'qishatdi. She'rning mazmuni bo'libmi Abdulla Davudga texmi cho'nqur ta'sir qildi-da, u barakalloh, barakalloh deb unlik varqirvatdi. Arqadan Yusufjon she'rni Lutfullaga sunib, uning deklamatsiya qilib o'qib berishini tavsiya qildi. Lutfulla o'qidi. Qon bilan bo'yab yipimni, kashtilandi bu xitim. Gar yinik bo'lsa xitim, ado bo'ladi xizmetim. Ruhingiz, hikoyangiz, tarbiyangiz berib madad, ruhlanib yoshni ertdim itikimda har qitim. Hem atamdan hem anamdan ayrılıp sundi qanat, ayrılıp hemşeriden boldum yigana bir yetim. Ahir aldım kolumga nozugum xanjerini, qan keçip bolsam anargül deydu vicdan xisletim. Dertlerim tügün bolup içimge toplandı qadak, her qadak okya bolup etilsa şudur qimmetim. Tiz püküp koydek yaşap çilbörlerinin aldıda, aqlanamdu bu nomus yusa tügemdu illetim. Upa anglik unchi marjan ne gerek altın üzük, ok yaraq polat sadak köyün dubulga zinnetim. Qal'a sepil tamlariga qanlarimni çaçıratip, bu hayattin arminim yok bolsa şu gün qismetim. Çıksa ger tariximni yazgudek aqıl yigit, razımen namsiz ketishga qilchi yoktur minnetim. Lutfulla bu she'rni shunchalik hissiyotliq o'qidiki, kamir ichidagi hamma mahbuslarning yuragini simabdek ertibatdi. Mahbuslarning hammasi digudek buqildab yig'lashqili turdi. Oxirida Abdulla Davudning taklifi bilan kamirdagi mahbuslar bu qahramon qiz boshliq
qurbon bo'lgan fidoilarga kamir ichida motam bildirdi. Sukut oyoqlashgandan keyin kishi o'z tarixini bilmgicha idrok topolmaydi. Tarixidan xabar topmagan shoir, yozuvchi hissiyotning qulidir. Uning yozg'ini xuddi ziyofat xumari oqshimi qo'ygan o'smasi. Atsi yuz yug'anda chiqib ketgandek o'chib ketdi xolos, dedi tarixchi. Lutfulla Yodikor oilasini Gulandam, Dilbar, Letib va Qotil Jang Mehmet qatorliqlarning tarjimonini tunishtirgandan keyin Dilbarni zamonimizning zoyasi, Gulandamni Mening kurash qizi nomli dramamda tasvirlangan yapon fashistlarga qarshi qahramonlarcha kurash qilib qurbon bo'lgan Jungo qizi Jao Yiman deyishga bo'ladi. Anargulni bo'lsa jinni dariqqa o'qitishga bo'ladi, dedi. Shuning bilan billa, dedi Abdullah Davud so'z qo'shib, Jang Vaybi, Jang Mehmetni Jang Vayshinga o'qitishga bo'ladi. Uchqunlar ittifoqining a'zolari Dilbarning she'rini ahongga silib, uni mahbuslar naqshisi qilib o'qiydigan bo'ldi. Qahramon qizning ruhi ularga kuch-quvvat bag'ishlaydi. Ular mushundaq umidvor kayfiyat bilan turma ichida yuz berayotgan acharchilikqa tan bermay, bir-birini ruhlantiradi. Bir-biriga madad beradi. Kech peshin bo'lg'icha yanila ularga bir yutum suv ya bir qo'shiq umoch berilmadi. Mushundaq bo'layotganiga bugunni qo'shganda u da 3 kun bo'lgan edi. O'qtiyib qurbon bo'lgan hiliqi yosh yigit yana ularning yonida yotadi. Bargan siri kech kirib, kamir ichi qorong'ulashishga boshlagan edi. Lutfulla g'azab bilan kamir eshigini uratdi va tepatdi. Lekin gundupaylarning tevishini anglag'ili bo'lmaydi. Mahbuslar nailoj bugun kechinimi tishini tishlab turib o'tkazishga majbur bo'ldi. Atsi kamir ichi yo'rg'an hamon shoir yanila yenidan ayirmay kelayotgan marhum Atishluq Rahman hadiya qilgan madan qalamni qo'liga oldida kamirning qibla temiga fidoilarning rasmini chizishga boshladi. O'ng qo'lida qilichini ko'tarib tulpar minib uchqandek jangga ketayotgan Dilbar, Nurulla, Rustam, Qurbon qilich qatorliq palvonlarni tamning bosh tarafiga cho'ng qilib sizdi. Tulparning oyog'ida mejilib yotgan nurg'un chayonlarning rasmini munosib joyiga keltirib sizib chiqdi. Turmadan qochgandan keyin fidoilarni uyushtirib, qahramonlik bilan jang ilib borgan Muxtar Marganni bir chipar yo'lbosqa mindirib sizdi. Muxtar chipar yo'lbosning yolini qamallab, oldidagi cho'ng chayon va ajdahoning kuchuklarini chaylab mang'atdi. Bir qancha fidoilar bo'lsa, qilishlari bilan oldiga zaharlik tilini so'zib kelayotgan chayonning beshini uzib tashlaydi. Lutfulla rasmni sizib bo'lib keyniga 1-2 qadam yenib, sizib chiqqan rasmini ko'zdan kechirib chiqdi. U oxirida ustozi Abdullah Davud bilan do'sti Yusufjonga "Mana bu o'tgan kecha turma atrofida va Sipil ustida bo'lgan qanliq jangning tarixiy tasviri", dedi. "Barakalloh", dedi Abdullah Davud. "Qo'lingga ko'z tegmasin. Batur insonlar tarix yaratadi. Xalqparvar, vijdonli kishilar tarix yaratadi. Sening bu ijodiyatingni tarix bir kuni bo'lmasa, bir kuni tilga oladi." Ustozi Abdullah Davudning so'zidan ilhomlangan shoir kamir supsida yotgan yosh qurbonga beg'ishlab, tamning so'l tarafiga Anvar Nasiriyning 1943-yili yozgan tuvandagi she'rni yozib qo'ydi. Aqargan yuz, qiyilgan qosh, quyulgan yosh, kesilgan bosh, chuvilgan choch, to'kilgan qon, titilgan tan, tugilgan mush, kirishgan chish, bitmas g'azab izi bo'lib chiqdi bu jon. Lutfulla bu she'rni yozib bo'lgan chaqda chashka vaqti bo'lgan edi. To'satdan kamir ishki jaroq-juruq qilib ichildi. Ikkinchi turma boshlig'i bir qancha qurolliq gundupayni boshlab kirib, ichiga kirib keldida Lutfulladan boshqa hamma mahbuslarga buyruq qilib, ularni boshqa kamirlarga tarqitib o'rinlashtirdi. Qurbon bo'lgan mahbusni zambilga silib, 2 mahbusga ko'targizib chiqib ketdi. Shoir 7-nomerlik kamirda urushning oldidagi chog'dagidek yolg'iz qoldi. Oradan 2 haftacha vaqt o'tib ketdi.
sepil atrofidan anglanib turadigan o'q ovozi anglanmaydigan bo'ldi. Sepilni muhofazа qilib turgan partizanlar yuqorining buyruqi bilan chekinib ketishganligi tufaylidan Uchqunlar ittifoqining munavvar a'zolarining hayoti jiddiy xavf ichida qolgan edi. Sirliq chekinish chilbörlarni xushal qilyapti. Qaysar shoir ko'ziga ko'rinib turgan bir qonliq tarixiy tragediyaga mardonalik bilan taqobil turish uchun tayyorlik ko'rib qo'ydi. U o'z-o'ziga xitob qiladi. Xo'rliq kurash bilan yemiriladi. Nomus fidokorlik bilan oqlandi. Dog'lar qon bilan yuviladi. 17 sentabr kuni tushdan keyin ko'zlaridan qip-qizil qon temib turadigan bir qancha qurolliq Gundupay 7 nomerlik kamerga dahshatlik sur bilan kirib Lutfullaning putiga qo'sh ishkal soldi va uni darhol oxirgi qitimliq so'roq maydoniga ilib mandi. Bu rostilla so'roqning oxirgi qitimqisi edi. So'roq maydoni turma boshlig'ining cho'ngmu emas, kichikmi emas bir ishxonasi edi. So'roq maydonining qoq o'ttirisiga uzun ish ustuli qo'yilgan. Ustalning bir chetiga bosh so'roqchi uchun maxsus o'rindiq qo'yilganning sirtida ikki yiqiga yana qator o'rindiqlar qo'yilgan. Ustalning o'ng tarafida xotir yozuvchi, katiblar, sol tarafida bosh so'roqchiga yaqin joyda ikki tilmoch va bir qancha muhofazatchi soqchilar o'ltiradi. Ustal ustiga yana javobgarga iqrornoma yozdirish uchun qog'oz qalam va qo'l bostirish uchun suruq qo'yilgan edi. So'roqxonaning ikki tarafiga sim qamcha, temir kaltak, ushluq mixliq yog'och to'qmoq, uzun tasma, joda, qatorliq qiynash va jazolash qurollari hozirlangan edi. So'roqxona eshigining ikki yoqasida avtomat tutgan 2 dan 4 soqchi, uyning ichida yana 4 soqchi qurolliq posta turg'izilgan edi. Qurolliq Gundupaylar shoirni so'roq maydoniga akirganda bosh so'roqchi viloyatlik soqchi idorasining boshlig'i Wu Xiaobing va uning qo'l chumoqchilari o'z o'rinlariga hozir bo'lishgan edi. Qurolliq soqchilar javobgarni qattiq ittirishgan peti akirib, bosh so'roqchining udulida turg'izdi. Bosh so'roqchi bugun beshiga 12 burjaklik cho'ng qasqan shapka kiyib olgan, ko'ziga qora ko'zoynak taqib olgan edi. U uzun sapliq qora g'ang'isiga tutashtirgan tamakisini to'xtamay sho'raydi. Lutfulla tik turib bosh so'roqchiga tikilib qarab turadi. Uning chochlari o'sib, ikki quloqini yopgan ichki ko'ngliki ustidan paxtak tuki rangida yilin chapan kiygan edi. Uning ikki ko'zidan g'azab yolqini yinib turadi. So'roq rasmiyati bo'yicha turma boshlig'i o'rnidan turib, oldi bilan oxirgi so'roqning rasmiy boshlanganligini jakarladi. Orqadan bosh so'roqchi o'rnidan turib, yengina sho'rab tugatgan tamaka g'ang'isini shiraning qirg'a tak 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 qilib 3 qitim urib kulini qiqivatdi-da, Lutfullaga yerginishlik olib qaradi va "Javobgar, isming nima?" so'radi tunji so'roq savolini. Lutfulla mansitmaslikka silib jim turib oldi. Bosh so'roqchi savolni takrorladi. Lutfulla tani bilan miyiqida bir kulib qo'yib, "Raqibining ismini bilolmagan so'roqchining holi nim bo'lmoqchi?" dedi. Lutfullaning tanisi ha degandila bosh so'roqchiga zarda bo'lib tegdi. Uning g'ujida ochiqi keldi-yu, lekin o'zini besvilib tahdid talaffuzi bilan "Sen menga ta'ni qilmoqchimi? Bu yerning qandoq joy ekanligini texi bilmayaptamsan?" deb yana so'radi. Lutfulla masxara kulkisi bilan qaqoqlab kulibdi va "Bu bir gunohsiz mahbusning o'zini oqlash maydoni, adolat davosini qilish maydoni, dafsanda qilingan insoniy huquq ustida arz shikoyat qilish maydoni, qotillarning jinoyatini fosh qilish maydoni" dedi orqadan javob berib. Lutfullaning bu xanjardak so'zlariga bosh so'roqchi amdi chidab turolmadi. U yon qurolini qipidan sug'urib olib, shira ustiga qo'ydi va qora dastilik g'ang'isiga yana tamaka silib tutashtirdi. Uning xunuk rangi birdilla tatirib ketdi. Qora ko'zoynikining tigidan Lutfullaga qahri bilan qaradi. Uning xunsiz yuzi ikki qalbki titraydi. Lutfulla yanala pisand qilmay kulimsirab turadi. "Sen texi g'amingdimi yo'q? Yana kulib tursan-g'u?"
Darvaqa, bu kuladigan joy, dedi Lutfulla javob berib. Men hamma qanliq tragediyaning bosh rejissyori bilan oxirgi qitim ko'rishish fursatiga muyassar bo'lganligim uchun cheksiz xushalman. Nima deding? Sen texichila pitingdan tushmay yuramsan? Men ringi o'chib, pitidan tushib ketadigan yipak tovar emasman. Bosh so'roqchi g'azabdan tishlarini g'uchurlatib ketdi-da, shira ustidagi tapanchasini elib, shira ustiga vurib turib, "To'la mamadonlik qilma, sening qilmishing ig'ir", dedi. "Senlarning tuhmat to'qishdan boshqa yana nima ishing bor? Sen bizga qarshi nurg'un narsalarni yozdingmi? Har bir kasb ahli o'z kasbini qiladi. Shoir yozadi, qotil odam o'ltiradi." Lutfullaning bu javobi bosh so'roqchining o'g'isini qayntivatdi. U Lutfullaning oldiga etilib kelib, ikki kachat soldi. Lutfulla oldiga etilib berib, bosh so'roqchining yuziga ikkini tukirdi. Buni ko'rib Gundupaylar va ikkinchi bo'limdagi yantaqibchilar paypitek bo'lishib, qo'llariga jazo qorallarini oldi. Ulardan biri qirliq to'qmoq bilan Lutfullaning qo'liga dallab turib qattiq urdi. Biri tasma bilan shoirning bosh ko'ziga orqa-orqadan sabidi. Uning bosh ko'zidan qip-qizil qon sho'rqirab eqishga boshladi. Lutfulla bu dahshatli jazoga qimir qilibmi qo'ymay, kulimsirgan peti yanala bosh so'roqchiga tikilib turadi. "Yashashni xohlamamsan?" dedi yordamchi so'roqchi. Ikkinchi bo'limdagi yantaqibchilardan biri xuddi o'g'ri mushukdek aliyib va oldiga devinib kelib, "Yashashni albatta xohlayman, biroq adolat uchun, erkinlik uchun yashayman. Pastkashlik bilan yashash yantaqibchilarga, g'olchilarga va xoinlarga xos." Lutfullaning bu so'zi yana bosh so'roqchiga xanjardek tegdi-da, u tapanchasini ko'tarib g'aljirona qiyofatda ikki qadamcha oldiga siljidi va qattiq hayva ko'rsatib turib, og'izga balo tekkan muttaham, sen yanala cho'chimamsan? Sen zodi o'limdan qo'rqmamsan?" dedi. "Tarix oldida yuz kelolmaydigan, qo'rqadigan hech bir ishim yo'q. Liupendining shogirdlari, Yantaqutning sheriklari eng yovuz muthamlardir. Ular tarixdan, o'limdan qo'rqishi kerak. Chunki tarix senlarni oxiri bir kuni javobgarlikka tortadi. Agar aqling bo'lsa, senlar Sung Tayzuni ulga qilishing, Suyju Begdan ibrat ilishing lozim edi. Chunki tarix jallodlarni hamon sharmanda qilmay qolmagan." Bosh so'roqchi Lutfullaning so'zini anglabla, o'rnidan chachrab turib, qora dastlik g'ang'isini shiraga shunchalik qattiq urdiki, g'ang'iza qoq o'ttirisidan sunib, dastisi bir yoqqa, beshi bir yoqqa uchib ketdi. Uning peshonasida paydo bo'lgan so'g'uq ter chipildab yiqib, burnining ikki yiqidagi cho'nqurliq orqali yog'oq va kusa ingiga berib tushdi. "Bu johil mutham, tarsaliqini qara, men cho'qim seni tirik ko'mib tashlayman-ku. Tarixchilaringning seni tepib olganini ko'rib baqayqini", dedi u eng oxirida. Lutfulla shunda qattiq kulvatdiki, nima qilishini bilmay turgan bosh so'roqchi va Gundupaylarning demi ichiga tushib, lassida bo'lib turiblar qilishdi. Orqadan shoir bosh so'roqchining tahdidiga qarata botirlik bilan oxirgi qitim, "Janobi so'roqchi, shuni bilishing lozimki, haqiqat abadiy ko'milmaydi. Uni Milujang daryosimi yiqitib ketolmaydi. Tarim daryosi vodisiga chechilgan uruqlar, Do'lan daryosi bo'yiga tikilgan ko'chatlar mangu yashirib turadi. Tamchi qonlardan million chechaklar ichiladi. Haqiqat nuri eng cho'nqur azgal ichidimi oltindek yaltirab turadi", deb javob berdi. Shoir oxirda yanchiqdan oldin sizib tayyorlab olgan qip-qizil qon temib turgan nashtardek qora chayonning rasmini ilib bosh so'roqchining oldiga atdi va o'zining tuvandagi she'rini jaranliq o'qidi. "Kurashchan balalar qo'g'ilishib yillar, kurash navrlarini cho'qim topadi. Oqsham baxt uchun qurbon bo'lganlarning qabriga yo'qlab gullar yopadi." 29-bob tugadi.